Assalomu alaykum. Tarixiy savol ko'rsatuvi yana efirda. Assalomu alaykum. Biz siz bilan to'g'ridan-to'g'ri didorlashib turibmiz. Ajdodlarimizdan meros va biz butun dunyoga ko'krak kerib maqtana oladigan boyliklarimizdan biri madaniy meros obyektlari, tarixiy yodgorliklardir. Shukrki, o'tmish bizni bunday yodgorliklardan siqmagan. Ammo ularni saqlashchi, kelajak avlodga yetkazish hozirgi kundagi dolzarb masalalardan biri arxeologiya yodgorliklarini kelajak avlodga yetkazishdir. Suhbatimiz ana shu haqda. Shu mavzuda studiyamizga mutaxassislarni taklif etganimiz. Xush kelibsizlar. Avvalo mehmonlarimizni teletomoshabinlarimizga tanishtirib o'tsak, marhamat. Alisher Yorqulov, Madaniy meros agentligi arxeologiya tadqiqotlarini muvofiqlashtiruvchi va arxeologiya ashyolari davlat katalogini yuritish boshqarmasi boshlig'i, bosh arxeolog. Shuningdek, tarix fanlari bo'yicha falsafa doktori Zuhra Do'smetova, Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn instituti dotsenti, arxitektura fanlari nomzodi. Nigora Egamberdiyeva, tarix fanlari doktori. Behzod Isabekov, O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Milliy arxeologiya markazi kichik ilmiy xodimi. Yana bir bor barchangizga xush kelibsizlar deymiz. Ayniqsa shu kunlarda, oxirgi vaqtlarda biz tanlagan mavzu bo'yicha turli davra suhbatlari, konferensiyalar bo'lyapti. Ommaviy axborot vositalarida ham respublikamizning turli hududlarida ayrim obidalarimizga ziyon yetkazilganligi haqida bot-bot takrorlanadi. Umuman mana shu mavzuning ahamiyati, ya'ni biz nima uchun tez-tez bu mavzuga qaytishimiz kerak, tez-tez buni asrash, avaylash haqida gapirishimiz kerak. Marhamat. Alisher aka. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Bu haqiqatan ham madaniy meros sohasi juda ham muammoli yoki bo'lmasa unga qarshi bir muammoni yechimi sifatida taklif qilinadigan narsalarga boy bo'lgan soha hisoblanadi. Butun respublikamiz bo'yicha qaraydigan bo'lsak, madaniy meros obyektlarimizning yarmidan ko'pi, ya'ni 4748-tasi arxeologiya meros obyektlari hisoblanadi. Shu bilan birgalikda bu har bitta arxeologiya obyektining o'ziga xos aytaylik saqlanish holati yoki o'ziga xos muammosi mavjud. Buni biz arxitektura yodgorliklariga qaraydigan bo'lsak, ulardan tubdan farq qiladi. Sababi ular ko'pchiligi mana shu xarob holda saqlangan. Mana shuning uchun ham ko'pchilik ularning bunday saqlanishi oddiy tepalik bilan almashtirib yuboradi yoki uning farqiga bormaydi. Mana shunday muammolar. Bundan keyin yana aytishimiz mumkin, bu inson omili asosiy o'rin tutadi yoki tabiiy omil ham juda ham katta rol o'ynaydi. Sababi mana hozirgi bahorgi yog'in-sochinli kunlarda o'zlaringiz ko'ryapsiz, tabiatning injiqliklari bir qator aytaylik sellarning kelishi boshqalar mana shu madaniy merosimizga zarar keltirishi mumkin. Lekin shunday bo'lsa-da mana keyingi paytlarda bunga qarshi amaliy choralar qo'llanilmoqda. Buning albatta birinchi chorasi sifatida respublikamiz aholisini shu xabardor qilish masalasi. Sababi mana har bitta yurtning o'z aholisi, har bitta hududning o'z aholisi o'zining madaniy merosini saqlash yoki uning nima ekanligini tushunib yetish bu juda ham katta muvaffaqiyat hisoblanadi. Agarda mana shu tepaliklarning tagida tariximiz yotganligini his qilgan holatda uni asrashga demak o'zining hissasini qo'shsa har bitta fuqaramiz. Demak bu eng katta bir muvaffaqiyat bo'lib chiqadi. Shunga qaramasdan albatta hozirgi kunda yo'q deya olmaymiz. Ayrim qonun buzilish holatlari yoki bo'lmasa ataylabdan yoki bilmasdan qilinadigan holatlar ham uchrab turadi. Rahmat, qo'shimchalar bo'lsa marhamat. Duhopa. Mana o'tgan yili UNESCO tizimi bo'yicha biz Farg'ona vodiysiga safarda, xizmat safarlarida bo'ldik. Farg'ona vodiysi Toshkentdan kam bo'lmagan yoki Samarqand, Buxorodan kam bo'lmagan holatda arxeologik obyektlar mavjudligini ko'rishimiz mumkin. Masalan, o'sha vodiyda hozirgi zamonaviy arxitektura nuqtai nazaridan yodgorliklar kamroq bo'lsa,
aynan arxeologiya nuqtai nazaridan juda ham ko'p 50 ga yaqin obyektlar, qadimgi obyektlar Farg'ona vodiysida joylashgan bo'lib, ular hozirgi kunda juda ham o'ziga e'tiborni saqlashni, muhofaza qilishni talab qiladigan obyektlardan hisoblanadi. Chunki ularning atrofida shahar, infratuzilma mavjud, aholi mavjud. Mana Alisher aka aytgandek, inson omili tufayli ko'pgina yodgorliklarimiz vayronagarchilikka yo'l qo'yilmoqda. Rahmat. Unda madaniy merosga to'xtaladigan bo'lsak, haqiqatan ham bizlarda qadimgi davrga oid qalalarni qurishning o'ziga xos uslubi bor, ya'ni bizlarda asosan loy va paxsadan ko'tarilgan va xom g'ishtdan ko'tarilgan qadimiy qalalar va ular o'z navbatda bir tomondan xuddi keng bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi tomondan ulardagi shu paxsa va loydan bo'lganligi sababli tabiiy sharoit natijasida saqlash nihoyatda murakkab. Shu sababli ham masalan bitta Toshkent shahri markazidagi ming o'rik yodgorligini olib qaraydigan bo'lsak, uning hududi 35 gektar bo'lgan. Toshkentning markazida uni keng tarzda mana shu 35 gektar hududni ham saqlab qolishning o'zining iloji yo'qda. Baribir xohlay-xohlamay odam o'rnashadi va bu yerda qandaydir bir bunyodkorlik ishlarini qurishga to'g'ri keladi. Hozirgi kunda esa uni ming o'rik yodgorligi muhofazaga olingan, chiroyli tarzda ishlangan, lekin bu uning nihoyatda kam qismi, ya'ni markaziy ark qismigina saqlanib qolgan. Asho 35 gektardan taxminan necha kvadrat metr saqlangan yodgorlik sifatida? 320 metr kvadrat joy saqlanib qolgan. Balandligi arkning faqat ark qismi saqlanib qoladi, qadimiy yodgorliklarning sababi ark qismi tepalikda quriladi. Birinchi navbatda, ikkinchi navbatda boshqa hududlarga, boshqa o'sha shaharning, qalaning hududlariga nisbatan balandda bo'lishi kerak. Shuning uchun ham qalalarda eng yaxshi saqlanib qoladigan joyi bu uning ark qismi hisoblanadi. Mana Shoshtepa yodgorligi e'tibor beradigan bo'lsak, Shoshtepa yodgorligi 25 gektar bo'lgan, lekin hozirda uning ham 300 ga 150 metr kvadrat saqlanib qolgan. Sabab vaqt o'tishi bilan o'sha masalan darvozasi yoki aholi turar joylari, keyin mudofaa devorlari vaqt o'tib odamlar tomonidan o'zlashtirish natijasida bu yo'qolib ketgan. Endi yana bitta tomoni bor. Masalan, o'sha bu ham arxeologiya institutining ma'lumotiga ko'ra 1960 yillarda O'zbekiston Respublikasi hududida 9500 dan ortiq arxeolog obyekt qayd qilingan. Lekin oradan 20 yil o'tmasdan, ya'ni 90-chi yillar oxiriga kelganda ularning soni 4000 ga tushib qolgan. Lekin nima uchun bunaqa vaziyat sodir bo'ldi deydigan bo'lsak, haqiqatan ham qalalarimiz suv yo'lida joylashgan. Hosildorlik bor joylarda qadimda ham bunyodda dehqonchilik qilishga, hozirgi kunda ham dehqonchilik qilishyapti. Shu sababdan ham bu aholi o'sha davrda, qadimgi davrda ham o'sha daryo bo'ylarida zich yashagan, o'zining faoliyatini davom ettirgan. Keyingi davrlarda ham bu hududlarda odamlar yashaganligi sababli ham tabiiy holki bu odamlar tomonidan o'zlashtirib, ularning faqat madaniy qatlami, yer ostidagi qatlami saqlanib qoladi. Endi to'liq ravishda qadimgi qalalarimiz saqlanib qolgan joylari bu suvning qurigan joylari, suv bormagan, cho'lga aylangan hududlar hisoblanadi. Buni misol tariqasida Sirdaryoning quyi oqimi va Amudaryoning quyi oqimi hududlarini keltirishimiz mumkin. Endi bu yerda cho'lga aylanganligi sababli ham yodgorliklarimiz qum ostida qolib ketgan va to'liq hattoki irrigatsiya sistemasini o'rganish imkoniyatini ham beradi. Rahmat. Behzod aka, agar qo'shimcha bo'lsa. Boya Alisher aka aytib o'tdi, mana shu madaniy meros yodgorliklarga inson omili bilan asosiy tabiiy omillar yo'qolib ketishga juda katta ta'sir o'tkazmoqda. Boya aytib o'tganimizdek, olaylik mana shu Yunoniston, Rimdagi madaniy yodgorliklarni ko'radigan bo'lsak, aksariyat qismi toshdan bino qilingan. Ularni agar ochib o'rganadigan bo'lsangiz, o'zining asl holatini juda ham yaxshi saqlab turibdi. Bizdan hozir mana Nigor opa aytib o'tgandek, bizdagilar asosan o'sha paxsadan hamda xom g'ishtdan yaratilganligi. Ularni ochib o'rganish jarayonida keyingi saqlash jarayoni ham juda ham qiyin kechayotganligini aytib o'tishimiz mumkin. Biz o'sha yodgorliklarni ochib o'rganishimiz mumkin. Ular haqida yetarlicha ma'lumotlarga ega bo'lishimiz mumkin, lekin uni kelgusi avlodlarga biz butunligicha saqlab berish, yetkazib berish bugungi kunda eng asosiy muammolardan biri sifatida qarashimiz mumkin. Olaylik mana shu juda ko'plab O'zbekistondagi ochilgan yodgorliklarni ko'raylik. Hammasi o'rganilgan, lekin ularni hozirgi kundagi ahvoli haqida biz yaxshi bir fikrni ayta olmaymiz. Ularni restavratsiya qilish, konservatsiya qilish, muzeylashtirish, ochiq osmon ostidagi muzeylarga aylantirish bugungi kunda birgina tarixchilarning, arxeologlarning qolaversa, davlatimizning ham eng asosiy
og'riqli nuqtalardan biri deb ayta olishimiz mumkin. Chunki aytadigan bo'lsak, mana shu davlatimiz tomonidan mana shu turizmga madaniy meros agentligi tomonidan ham juda katta e'tibor berilyapti. Lekin mana shu madaniy meros yodgorliklarini saqlab berish, ularni xalqimizga chiroyli qilib ko'rsatib bera olish bu eng asosiy vazifalardan biri hisoblanadi. Shuning uchun bularni saqlash, o'rganish va tafsil o'sha restavratsiya, konservatsiya ishlarini amalga oshirish bu menimcha asta-sekinlik bilan amalga oshiriladigan eng asosiy vazifalar bir sifatida qarashimiz mumkin. Umuman O'rta Osiyo arxeologiyasida pishiq-g'ishtdan yoki toshdan qurilgan madaniy obyektlar ham bormi, madaniy arxeologik obyektlar? Va ular qay ahvolda? Misol uchun Toshkent so'zini o'zi ham tosh ishlatiladi, lekin Toshkent vohasida biror bir toshdan qurilgan arxeologik yodgorlikni uchratmaymiz. Sababi nimada? Buni yuqorida aytib o'tilgandek, haqiqatan ham aksariyat arxeologiya meros obyektlarimiz paxsa va g'ishtdan qurilgan. Shunday bo'lsa-da, mana tarixiy bir jarayonlar natijasida 5-asrga kelganda eramizning pishig'isht bizda tarqala boshlaydi, shu qurilishda ishlatila boshlaydi, lekin bu juda ham ommaviy ravishda ishlatilmagan, faqatgina eng strategik ahamiyatga ega bo'lgan yoki eng muhim bir imoratlarda qo'llanilgan. Qolganlarda esa keyinchalik mana aytadigan bo'lsak, shu 10-asrlarga, 9-10-asrlarga kelganda pishig'ishlardan quriladigan imoratlar soni ko'payadi. Va bu to 16-asrgacha anchagina faol ravishda amalga oshirilgan. Lekin yana qaraydigan bo'lsak, o'sha 16-asrdan keyin xohlaymizmi yo'qmi, bizning tariximizda hokimiyatning kuchsizlanishi natijasida yana o'sha ko'proq paxsa va g'ishtlarga hamda imoratlarning qandaydir bir avvalgiga qaraganda pishiq bo'lmagan holatiga o'tish jarayoni ham kuzatiladi. Buni biz ko'rishimiz mumkin, juda ham ko'plab tadqiqotlarda uchraydi bu narsa. Bundan tashqari hozir yana bitta narsaga alohida to'xtalib o'tishimiz kerak. Mana Nigor opa aytdi, 80-yillarning oxirida juda ham kamayib ketdi bizning madaniy meros obyektlarimiz, ya'ni arxeologiya merosi obyektlari deb aytildi. Aynan mana shu joyda ko'pchilik tarixdan yaxshi biladi, o'sha 6 million tonnalik paxtani yetishtirish uchun ko'p joylar o'zlashtirish jarayoni ketgan. Buning natijasida ko'plab arxeologiya obyektlari butunlay surib tashlanadi yoki bo'lmasa o'sha paytdagi mafkuraga binoan bu feodalizm qoldig'i yoki bo'lmasa boshqa davrning qoldig'i sifatida yo'q qilinib yuborilgan. Buni faqatgina arxeologlar tomonidan ko'pchilik arxeologiya obyektlarini bilamiz, materiallari terib olingan xolos. Ularning ko'pchiligi butunlay yo'q qilinib paxtazorga aylantirilgan. Keyinchalik 90-yillarning boshiga kelganda bu jarayon to'xtaydi. Biz mana shu tekshiruvlar jarayonida zarar yetkazilgan arxeologiya obyektlarini o'rganish jarayonida shu narsaga guvoh bo'ldik, haqiqatan aksariyat qismi o'sha davrga to'g'ri keladi. Keyinchalik bu jarayon sekinlashadi. Va hozirgi kunga kelganda endi tarix mana bu rivojlanish, taraqqiyot natijasida yana xavf paydo bo'lyapti. Chunki birinchidan mana 90-yillarda aholimiz O'zbekiston Respublikasi aholisi 21 million bo'lgan bo'lsa, hozirgi kunga kelganda 35 milliondan oshdi. Bu albatta aholi uchun yangi joylarni talab qiladi. Mana shuning uchun ham demakki, yangi joylarni o'zlashtirish boshqa aholi tomonidan kuzatilmoqda hozir ham. Rahmat. Hozir biz mana shu o'rganish, tadqiq etish eng muhimi, keyin ularni asrash va rekonstruksiya qilish masalasi haqida gapiryapmiz. Dunyo standartidan qaraganda biz ularni mana asrashga, tadqiq etishga, asosiysi saqlab qolishga bo'lgan ilmiy va texnik salohiyatimiz qay darajada va eng muhimi ijtimoiy, ya'ni umumiy keng qatlam aholi o'sha madaniy yodgorlikning qiymatini bilish darajasi. Hozirgi kunda kechirasizlar, yana o'zim javob bersam agar. Hozirgi kunda bir necha yo'nalishlar bo'yicha ish olib borilyapti. Ayniqsa shu arxeologiya merosi obyekti bo'yicha aytaylik, ularni o'sha qishloq aholi punktlari yoki shahar aholi punktlarining hududlarda joylashganligi uchun ularni
aholi tomonidan yoki fuqarolar tomonidan zarar yetkazmasligi uchun atrofini o'rab olish birinchi yo'nalish hisoblanadi. Sababi uni tezkor amalga oshirishimiz kerak. Buni hozir biz ishlab chiqqanmiz bir qancha arxeologiya obyektlarini, ayniqsa shu aholi punktlari hamda ekin maydonlarining o'rtasidagi eng tezkor chora ko'rish kerak bo'lgan obyektlarga birinchi marta qo'llaniladi bu. Birinchi bo'lib. Keyingi yana bitta yo'nalishimiz bu ularni konservatsiya qilish, muzeylashtirish bo'lib hisoblanadi. Bunda nimaga e'tibor berishimiz kerak? Bu shu paytgacha mana shu arxeologiya merosi obyektlarimiz shu paytgacha saqlanib keldi. Endi ularni biz turizm obyektlariga aylantirib, ulardan turizmni jalb qilgan holatda ham saqlanishini, ham foyda keltiradigan obyekt sifatida o'sha foydalanishimiz kerak bo'ladi. Shu bilan bir qatorda yana o'sha targ'ibot, tashviqot ishlarini ham yo'lga qo'yganmiz. Buni har bitta aytaylik obyekt haqida, har bitta shu tadqiqotlar, arxeologiya tadqiqotlari haqida e'lon qilib boriladi. Mana Samarqanddagi arxeologiya instituti yoki Fanlar akademiyasining Toshkentdagi Milliy arxeologiya markazi juda ham ko'plab tadqiqotlar olib borilyapti. Ularning e'lon etib borayotgan o'sha maqolalari, to'plamlari natijasida shu aholiga, fuqarolarga ko'proq ma'lumot berishga harakat qilinyapti. Rahmat, savol ikkinchi qismi bor edi. Ya'ni texnikaviy baza miqdoridan qay darajada degan savolni davomi bor edi. Behzod aka, hozir mana Alisher aka arxeologiya milliy markaziga juda iliq so'zlar aytib o'tdilar. Ya'ni arxeologiya milliy markazini haqiqatdan ham iqtisodiy tarafdan O'zbekistondagi barcha arxeologik yodgorliklarni qazuv ishlarini olib borishga imkoniyat yetarlimi? Endi o'sha milliy arxeologiya markazi tashkil etilgandan so'ng O'zbekistondagi 3 ta hududda arxeologik tadqiqotlar olib borish haqida o'sha pul ajratilishi kerak edi aslida. Birinchisi o'sha Axskent, ikkinchisi Qanqa tepada, hamda 3-uchinchisi Afrosiyobda. Endi bu jarayon mana hozirgacha pandemiya sharoiti yoki boshqa sabablarga ko'ra juda ham sust ketyapti. To'g'risini aytganda, ya'ni qazishma ishlari, o'sha qazishma ishlarini tashkil etish, restavratsiya, konservatsiya ishlarini amalga oshirish bu jarayonda bugungi kunda juda ham sekin bo'layotganligini aytib o'tishimiz mumkin. Agar hozir kungacha ko'radigan bo'lsak, mana olaylik, Qanqada ham hozir deyarli qazishma ishlari olib borilgan yo'q. O'tgan yil ozgina olib borildi. Axskentda ham o'sha Anarbayev domla tomonidan olib borilyapti. U ham o'sha grant mablag'lari hisobiga. Afrosiyobda ham xuddi shunday. Ya'ni o'sha qonun loyihasida aytilganidiki, o'sha dastlabki yillarda 3 ta hududda, keyinchalik o'sha har yil bitta-bittadan qo'shilib, keyinchalik vaqt o'tishi bilan o'sha O'zbekiston har bir hududida o'sha mana shunday arxeologik qazishmalar keng qamrovli olib boriladi deyilgandi. Lekin bu jarayonga mana shu davlatimiz tomonidan nazar berilyapti, lekin deyarli juda ham bir yuqori darajada deb ayta olmaymiz. Mana shu arxeologik qazishmalarga ajratilayotgan moliyaviy anvarlarni yuqori darajada deb ayta olmaymiz. Yevropa, agar sizda qo'shimchalar bo'lsa, marhamat. Haqiqatan ham buni olib qaraydigan bo'lsak, hududimizda nihoyatda ko'p arxeologik obyektlar, arxeologik yodgorliklar bor. Mana talabalarga dars berish jarayonida arxeologiyadan dars o'taman. Bizlarning endi yodgorlikning tepa, yodgorlikdan hosil bo'lgan tepa bo'lak bo'ladi va tabiiy tepa bo'lak bo'ladi. Unga tushuntirgandan keyin aytadi, ha, bizlarning qishlog'imizda shuncha tepalik bor. Ularning hammasi do'ng emas degan tushunchani beradi. Bu degani hududimizning har bir qadamida arxeologik yodgorlik bor desak ham bu to'g'ri keladi. Lekin yana bitta tomoni, shuncha katta hududdagi arxeologik obyektlarning hammasini o'rganishning imkoniyati mavjud emas. Bu bir tomondan mutaxassislarning sonini ko'paytirishni talab qiladi. Ikkinchi tomondan esa boyagi moddiy texnika bazasini yuqori qilishni talab qiladi. Lekin afsuski, mana shu tomonlama baribir O'zbekistonda arxeologik tadqiqot ishlari bu 2000-yildan keyin jonlangan bo'lsa ham, xalqaro hamkorlik asosida ko'p joylarda tadqiqot ishlari olib borilayotgan bo'lsa ham, ular tomonidan ko'p yangiliklar qo'lga kiritilyapti. Lekin hali ham bu daraja yetarli emas deb hisoblaymiz. Sababli har bir hududning, har bir mana bu qishlog'imizning tarixini bir boshqacha tarzda yoritish imkoniyatiga ega bo'lsak, xudo xolasa bu yaxshi bo'lardi. Sababi
Hozir mana yodgorliklar buzilishida inson omili bor dedik. Haqiqatan ham inson omili bor. Qay darajada bor bu? Ya'ni ba'zi bir odamlarimiz o'sha yodgorliklarda oltin bor degan tushuncha bilan pala-parchi qazib ketib qoladi. Yoki arxeologlar borib u yerda qazgandan keyin, ha, bu yerga bekorga kelishmadi, demak bizlar ham qazishimiz kerak degan ba'zi odamlarimiz bor. Lekin bularning sonini ko'pchilik deb o'ylamayman, sababi o'sha odamlar bilan gaplashganda o'zining hududiga o'sha yodgorlikda nima bor ekanligiga qiziqadida, bu yerda nima bo'lishi mumkin ekan, qandaydir kitob bo'lsa ayting, biz o'sha yodgorlikni o'qiyik, boshqa qilik degan tushuncha bo'ladi. Endi Shoshtepaga borgan paytimizda Shoshtepadagi yonidagi aholisi bilan gaplashadigan bo'lsak, bizlar bu joy bizlar uchun muqaddas joy deydi. Bu yerga har bir odamning kelishi o'zi deydi, buning muqaddasligini e'zozlab kelishlari kerak degan tushuncha yotadi. Shuning uchun aholimiz o'rtasida ham ularni madaniyat merosiga bo'lgan qiziqishi yuqori. Lekin bu jarayonda baribir bizlarning hududimizda nihoyatda tarixga boy ekanligi, qalalarning nihoyatda ko'p ekanligi ularni birdaniga o'rganish imkoniyatini berolmayapti deb hisoblayman. Lekin bu asosiy kelik bilan o'z o'rniga tushishi kerak. Mana bu hamkorlikda chet ellar bilan ekspeditsiyalar olib borish natijasida nihoyatda ko'p yangiliklar qo'lga kiritdi va yangi o'sha tadqiqot uslublari, arxeologiyani o'rganishdagi yangi asbob-uskunalar asosida bularni yana ham tezlashtirish imkoniyati bor. Chovunda bitta qisqa savol. Aynan ijtimoiy tarmoqlarda o'sha Yangi hayot tumanida joylashgan Shoshtepa haqida shov-shuvli gaplar juda keng tarqaldi. Nima uchun aynan shu Shoshtepa Toshkent shahri va umuman O'zbekiston tarixi uchun muhim? Qisqa balonda javob bersangiz. Endi Shoshtepa yodgorligi birinchi navbatda Toshkentga 2200 yil yosh bergan shahar hisoblanadi. Qal'a desak to'g'ri bo'ladi. Sababi bu o'sha miloddan avval 2-chi asrda shahar ekanligini Margarita Ivanovna Filonovich asoslab bergan va Sergeli hududining Toshkent hududiga shahriga kirishi bilan o'sha Toshtepaning Toshkent shahrining ham 2200 yilligini nishonladik. Endi shov-shuvga sabab bo'layotgan asos sabablardan biri bu o'sha bilamiz 20-chi yildan nihoyatda seryorg'un davr bo'ldi va o'sha yodgorlikning ark qismida 7 metr balandlikdagi tuproq qulab tushdi-da, oldingi ochilgan xonalarni ham bekitib qo'ydi. Endi bu faqatgina Margarita Ivanovnaning fikriga ko'ra bu faqatgina yomg'ir ta'siri emas, balki yon atrofdagi uylarning qurilish natijasida yerda silkinish ham paydo bo'lib, bu yer qulagan bo'lsa kerak degan fikr paydo bo'ldi. Va buning ommaviy axborot vositalarida chiqilishi bilan o'sha yomg'irdan keyingi qulagan joylarga shov-shuvlarga olib keldi. Ana undan keyin esa bu yerda himoya qilamiz degan maqsadda qandaydir bir ustun qo'yish uchun o'ralar qazildi, lekin afsuski bu haqiqiy o'sha tadqiqot olib boradigan arxeologlarning ruxsati bilan emas, o'z boshimchalik qilinganligi sababli ham Shoshtepaning ko'plab madaniy qatlamiga ziyon yetkazdi. Alisher aka, marhamat. Bu narsa o'z boshimchalik bilan qilingan emas, sababi Margarita Ivanovna Filonovich nomiga berilgan ruxsatnoma asosida Margarita Ivanovnaning o'zi boshida turib amalga oshirilgan ish. Endi ko'pchilik haqiqatan ham bu ishda chetda turganligi sababli haqiqiy voqelikni bir to'g'ri talqin qila olmaydi. Bizda har bitta narsa o'sha qonunchilik doirasida o'z ketma-ketligi, jarayonning o'z ketma-ketligi bilan amalga oshiriladi. Bu yerda albatta uning ustini yopib, muzeylashtirish maqsadida oldin loyiha qilish kerak. Lekin loyiha qilishdan oldin uni ustidagi tomini ko'tarib turadigan ustunlar qo'yiladigan joylar ochib olinishi kerak. O'shandan keyin bu nimadan konservatsiya qilishdan yoki loyiha qilishdan oldingi aytaylik tadqiqot ishlari deb ataladi. O'sha shahar sozlik norma qoidalarining 334-chi bandida bu keltirib o'tilgan. Tadqiqot o'tkazilgandan keyin o'shanga qarab loyiha qilinadi. Va bu loyiha qilingandan keyin o'sha materiallar qanaqangi qancha yukni ko'taradi, tepadagi tomni ko'tara oladimi, o'sha hisoblab chiqib, smetalar qilinib, undan keyin qilinadi. Hozirgi paytga haqiqatan ham o'tgan yili bahorda bu narsa amalga oshirilgan. Lekin hozirga qadar biroz to'xtab qolganligi sababi o'sha birinchidan material chet eldan olib kelinishi kerak edi. Ikkinchidan o'sha nimalar konstruksiyasi deymiz, ustini yopadigan yoki yon tomonlariga qo'yiladigan ustunlar konstruksiyasi biroz loyihaga nisbatan
o'zgarish bo'lgan. O'shaning uchun bu qaytadan o'sha loyiha asosida aytaylik to'liq arxeologiya obyektining holatini yaxshi holatda saqlash uchun qilinadigan holda ishlab chiqish uchun qaytarilgan bu konstruksiya. Va hozirgi kunda bu loyiha qaytadan ishlab chiqildi. Aytaylik o'sha yer ostidagi devorlar mavjud bu Shoshtepada aylana ko'rinishdagi ibodatxonaning qoldiqlari bor. O'shaning ustiga shu ustunlarning poydevori o'shaning ustiga tushib qolmasligi uchun tashqi tomondan qo'yilishga rejalashtirilgan. Mana shuning uchun u biroz kengaytirildi. Konstruksiyasi. Shuning uchun hozir konstruksiyani qaytadan ishlab chiqib ishlar davom ettiriladi. Hozirgi kunda buning loyihasi tayyor holatga kelgan va buni endi yana mutaxassislar tomonidan ko'rib chiqilgandan keyin o'sha konstruksiya qurilishga ruxsat beriladi. Rahmat. Suhrobanov fikrlari qizig'ida aynan qurilish bo'yicha. Mana shu masala bo'yicha nomuvofiqlik taklif etilgan loyihada obyektga nisbatan taklif etilgan konstruksiyalar tashqi qiyofasiga mana shu obyektga nisbatan ham nomuvofiq ravishda loyihalashtirilganligi uchun u qaytarilgan. Madaniy meros agentligini ilmiy ekspert kengashi a'zosi edim. O'sha paytda bizlar mana shu masalalarni ko'rib chiqib hayat a'zolari bilan nomuvofiqligini aniqlab uni qaytadan ishlab chiqarishga qaytargan edik. Mana vaqt zayli bilan vaqt o'tishi bilan mana bu tabiiy ofatlar yuzasidan va boyagi qurishlar yuzasidan yodgorlikka shikast zarar yetkazildi. Bu narsa kompleks ravishda bir vaqtni o'zida olib borish kerak aslida. Ammo lekin arxeologiyada ham, restavratsiyada ham bu narsa alohida-alohida korxonalar emas, davlat, yagona davlat tizimida parallel ishlar olib borilishi kerak edi. Shu tufayli mana shu holat yuzaga keldi aslida. Agar o'sha loyihani ham yetarli darajada bajarilganda, o'sha paytda ustini yopib, chiroyli qilib, qazishmalarni, tadqiqotlarni davom ettirsa bo'lar edi. Mana qazishma bilan arxeologiya qazishma bilan kifoyalanmaydi. Uni ustini bekitib, mustahkamlab, ularni konservatsiya qilib, restavratsiya qilib, saqlab qolish va u yerdagi qazishmalar paytida turli san'at asarlari, taqinchoqlar, arxitektura obyektlari, xonalarni tuzilishlari, saroy bo'lsa saroylarni, umuman o'sha davrni shaharsozlik tizimini arxeologlar ochib beradi. Ammo lekin uni ochib hozirgi mana naqada tajribamizdan kelib chiqib, arxeologlar ochyapti, ammo lekin usti bekirilmaganligi uchun ularni qaytadan ko'p obyektlarni vaqtinchalik ustini bekitib qo'yishga majbur odamlar. Bu narsalarni mana Quvada ham ko'rdik. Quvada qadimgi, eng qadimgi shisha sozlik sanoatini rivojlangan hududi hisoblanadi. O'zbekiston hududi aynan Quvada, kerak bo'lsa Yevropada ham Xitoydan avval o'sha Quva shahrida katta bir qala bo'lganligi, katta bir sivilizatsiya mavjud bo'lganligini kuzatamiz. Ammo lekin u yerda ham mana 90-yinchi yillarda Al-Farg'oniymi anaqasini haykalini aynan arxeologik obyektga yaqin qilib o'rnatib, u yerdagi shaharsozlik tizimini nomuvofiq ravishda buzilganligini kuzatishimiz mumkin. Bu aslida ozgina mana shu madaniy meros ilgarigi boshqarma yodgorliklarni saqlash, muhofaza qilish boshqarmasini ozgina anaqasi sustligi, loqaydligi yoki tubdan masalalarni bilmasligi tufayli mana shu zamonaviy obyektni tarixiy arxeologik obyektga o'rnatilishi juda ham
katta zarar hisoblayman. Mm-hmm. Çünkü o yerde atrofida katta bir hammom, qandaydir anaqalar devorlarni, saroylarni, poy devorlari topilgan va markazda, xoq markazida Al-Farg'oniyni haykali qad ko'tarib turibdi. Bu umuman arxeologiya 265-inchi Vazirlar Mahkamasi qaroriga ham zid ravishda bajarilgan, chunki arxeologik obyekt kamida 300 metrgacha muhofaza hududi chegarasi mavjud bo'lishi kerak edi. Ammo lekin mana zamon zayli bilan vaqt, hokimliklar o'zgarishi yoki ularni fikrlashi nuqtai nazaridan hududi 50 metr nari berisida 100ta zamonaviy uy joy qurilmoqda. Siz aytib o'tmoqdasizki, 300 metr uzoqlikda. O'sha qaror 19-yil 19-yil 30-martda 265-chi qaror chiqdi. Mana shu qaror chiqqanda, mana shu mutasaddi shaxslar shu qaror bilan yaxshi tanish bo'lish kerak. Shaharni barpo etish bo'lmasligi mumkin agar mutasaddi hokimlar yoki hokim o'rinbosarlari demak qandaydir u nazardan chetda ular tomonidan nazarda chetda qolgan naqa bo'lsa kerak chunki juda ayab aytganda juda ayab aytgan holatda chiroyli naqiyan holatda da bu narsa haqiqatan 19-yilda 2019-yilda 265-chi sonli qaror qabul qilingan, lekin uning atrofidagi turar joy binolari yoki boshqa inshootlarning ko'pchiligi undan oldin qurilgan. Bizda qonunchilikda shunaqa narsa bor, qonun qachon ishlab chiqilib, unga tasdiqlangandan keyin kuchga kiradi. Bu birinchi tomoni, ikkinchi tomoni bir-biriga muvofiq kelmaydigan tomoni shaharsozlik norma qoidasida 50 metr tekis joyda, notekis joyda 100 metr deb belgilangan. Bize fakat ki kaçan 300 metr olamiz u UNESCO'nun madaniy meros ro'yxatiga kiritilsagina. Ha, Shoshtepa kiritilmagan. Yo'q, hali kiritilmagan, lekin nomzodlar orasida bor. Dastlabki ro'yxatiga. Lekin Alisher aka, aynan shu 50 metr nari berisida u joyning qurilishi sabab umuman UNESCO'ni ro'yxatiga kirmaslik ehtimoli ham yuqori-yu. Buni nimaga hokimlikka mana shu yangi tashkil etilgan Yangi hayot hokimligiga xabarini berganmiz. Bu bize uni muzeylashtirish boshqa qilayotgan paytda yo'q, boshidanoq aytganmiz, o'sha atrofdagi uy joylar agar bunga xalaqit beradigan bo'lsa olinishi kerak va o'rnatilgan tartibda albatta fuqarolarga boshqa joydan joy berilishi ko'zda tutilish kerak deb turib ogohlantirganmiz. Mana shu nuqtai nazardan harakat olib boriladi. UNESCO'ni madaniy meros ro'yxatiga kirish uchun Shoshtepa qaysi talablarga javob berish kerak? UNESCO'ga kiritish uchun albatta o'zining kriteriyalari bor. Bu kriteriyalar 10ta bo'lib hisoblanadi va shundan 6tasi madaniy merosga tegishli, qolgan 4tasi tabiiy merosga tegishli bo'lib hisoblanadi. Mana shu 6ta kriteriyadan bitta yoki ikkitasiga javob bersa ham bo'ladi. Bu degani o'sha o'ziga xoslik, o'z davrining noyob bir durdona asari bo'lishi kerak. Bunda masalan Shoshtepani oladigan bo'lsak, o'sha paytdagi Shoshning ilk nima deymiz, negizi sifatida vujudga kelgan hamda bu yerdagi topilgan ibodatxona hozirga qadar juda ham noyob hisoblanadi. Bu noyobligi uchun ham bu insoniyat tarixiga juda ham ko'p yangiliklar kiritgan. Masalan, oladigan bo'lsak, o'sha paytdagi ibodatxonalarda o'z davrining kalendarlari ishlab chiqilgan yoki bir ma'naviy markaz hisoblangan o'z davrining. Mana shu jihatdan ham o'ziga xos bir obyekt hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan bu yerda biz bir necha marta o'sha UNESCO'ning, ICOMOS tashkilotlarining ekspertlari bilan bu yerda ishlaganmiz. Va bular haqiqatan ham kriteriyalarni bize tanlab bergan kriteriyalarni ko'rib chiqishgan va bular haqiqatan ham o'sha UNESCO'ning o'sha talablariga javob bera olganligi uchun ham dastlabki ro'yxatga kiritilgan. Ya'ni 6ta band bo'yicha barchasiga javob beradi Shoshtepa. Yo'q, mana hozir aytganimdek 6ta banddan
aytaylik bitta yoki ikkitasiga javob bersa ham bo'ladi. Shoshda bir nechtasiga javob beradi? Hozircha ikkita talabiga javob beradi. Sababi uning ichida butun shaharlar shahar endi butun shahar xarobasi sifatida bugun talablar ham bor-da. Masalan, hozir biz aytadigan bo'lsak, Buxoro tarixiy markazi bir paytlardagi o'sha butun shahar miqyosida olingan yoki shaxsan tarixiy markazi Ichan qala misol keltiradigan bo'lsak, bular bir butun shaharning qiyofasi bilan atrofi bilan kiritilgan. Shahar qo'riqxona sifatida. Mana shunday kiritilgan. Endi bu esa shaharning bir qismi sifatida. O'sha hozir yuqorida aytganimizdek, ma'naviy markazi yoki o'sha paytdagi ibodatxona, rasadxona sifatida foydalanilgan inshoot sifatida kiritilyapti. Yani Shoshtepada tadqiqot ishi olib borilganda faqatgina uning bir qismidagi shu ibodatxona deb aytadigan qismi ochilganda, lekin uning asosiy o'sha 320 kvadrat metrdagi hududlari hali qazib o'rganilmagan. Va shu qazib o'rganilmagan tomoniga o'sha boyagi o'ralar qurilgan. Endi bu oldin 25 gektar bo'ladigan bo'lsa, baribir bu hozir o'sha do'nglikning atrofida baribir aholi yashash joylari yoki qandaydir saroy izlari yoki shu tarix uchun ahamiyatga ega bo'lgan narsalar topilishi katta ehtimol. Shuning uchun Shoshtepada bu nima dedi, rekonstruksiya qilishdan oldin uning butun bir o'sha 320 ga 150 gektar metr kvadratini bekitishga zarurat bor-da. Shundagina u o'sha xoshsiman tarzda qurilgan ibodatxona va unga qo'shni bo'lgan boshqa xonalar ham ochiladi. Va o'z navbatida shundan keyin haqiqiy ma'noda buni haqiqiy Shoshtepa yodgorligi dastlabki shu Toshkent shahriga asos solgan shahar tariqasida bizlar bemalol uni o'sha UNESCO ro'yxatiga ham boshqa ham kiritishga imkoniyatga katta ega bo'lamiz. Faqatgina bu yerda tadqiqotlar hali oxiriga yetkazilmagan. Shu dastlabki masalan uning dastlabki tadqiqoti 1896 yilda boshlangan bo'lsa ham unda boshqacha ma'lumot berilgan va to 78-79 yillargacha bu yerda faqat kuzatuv ishlari olib borilgan. Haqiqat tadqiqoti olib borilmagan. Faqat shu Margarita Ivanovna Filonovich tomonidan Toshkent arxeologik ekspeditsiyasi a'zolari tomonidan o'sha 1978-79 yillarda stratigrafik tadqiqot ishi olib borilib, shundagina uning xochsimon tarzda qurilgan ibodatxona ekanligi va uning aylana bo'ylab devor qurilganligi va bu devorning qalinligi 4 metr ekanligini asoslab bergan. Shuning uchun ham endi bunda agar tadqiqot keyinroq ham davom etiladigan bo'lsa, stratigrafik o'rganib, ana undan keyin yana ham keyinroq o'ralar tashab quriladigan bo'lsa, bu shahar haqiqiy qiyofasini ochadi-da. Shuning uchun ham boya o'z boshimchalik deganim, men mana shuni nazarda tutgan holda gapirdim men. Hozir qazilgan o'ralar yana qaytadan ko'mib qo'yilish kerak degan fikrni ilgari surmoqdasiz. Ya'ni hududni kengligini hisobga olgan holda. Endi ko'mib qo'yish emas, uning atrofidagi devorlarni topib, qanday konstruksiyaga, qanday tarixga ega ekanligini ochish kerak. To'g'ri, bu mana shu aynan qazilgan o'ralar aslida zarar emasmi-da rekonstruksiya nuqtai nazaridan? O'zi arxeologiyada zandaj degan narsa bor va shurf degan narsalar bor. U narsalar aynan yer qatlami, tabiiy madaniy qatlamini o'rganish uchun u narsa qo'llaniladi. Ha, bu yerda Alisher aka aytgandek, mana shu obyekt, mavjud obyektni tepasini bekitish uchun lokal hali o'rganilmagan mavjud o'rganilgan obyektni lokal vaqtinchalik bo'lsa saqlash uchun mana shu shurflar uchun anaqa tayanch to'sinlar uchun shurflar qilinib, ularga keyin anaqalar o'rnatish kerak edi. U anaqa nuqtai zarar nuqtai nazaridan emas, aynan ustini bekitib himoya qilish nuqtai nazaridan va u yerda ilmiy tadqiqotlar davom etish nuqtai nazaridan amalga oshirish kerak edi. 2019-2020 yillarda Namangan viloyati Norin tumanida ibodatxonani ochdik Asqarov rahbarligida. Aynan o'sha ibodatxonani ochish jarayonida o'sha Namangan viloyat hokimligi, innovatsiya vazirligi bilan hamkorlikda uni ochiq osmon ostidagi muzeyga aylantirish kelishildi. Biz o'sha 2019 yilda o'sha muzeyda ibodatxonani ochib o'rgan bo'lsak, u yerdan 30-40 ga yaqin altarlar, otashkoxlar topildi. Ya'ni juda katta o'ziga xos bir unikalni, juda ham chiroyli bir obyekt ochildi. Lekin bitta narsa xuddi mana Shoshtepadagidek
obyektni ochdik, o'rgandik, hamma narsa topilmalar chiqdi, juda ham katta ibodatxona, otashparastlik, lekin uni yopish jarayoni mana 2 yilgacha hozirgacha surilib kelyapti. Bugungi kunda o'sha Norindagi Uchtepadagi o'sha ibodatxonani o'sha muzey ochiq osmon muzeyiga aylantirgan bo'lsak-da, lekin hozir kungacha yakunlangan yo'q. Bitta narsani aytish kerak, xuddi mana bu Shoshtepadagi, Norindagidek, aynan o'sha mutasaddilar yoki bo'lsa tepadagi rahbarlar mana shu narsaga e'tibor qaratayotganda, reja ishlab chiqarayotganda menimcha aniq puxta reja ishlab chiqarish kerak. Hamma narsa konkretni bo'lishi kerak. Va hozir bu yerda masalan hozir shurib tashlab qo'ydi. Mana 1 yildan beri shurib hammasi yonidagilar ko'chib ketdi. Madaniy meros yodgorliklar deyarli vayron bo'lyapti. Xuddi mana shunday biz ham juda ko'plab 30-40 ga yaqin o'sha altarlarni ochdik, otashkoqlarni ochdik. O'sha kullari, o'ralari, o'choqlari shu darajada chiroyli turgan edi. Lekin muzey yopib bo'lganimizcha uning deyarli 70-80% yo'qolib ketdi. Bugungi kunda o'shani asl holatiga saqlash uchun turli xil kimyoviy unsurlardan foydalanyapmiz. Lekin asl holatiga saqlash iloji bo'lmayapti. Bugungi kunda masalaga Noringa qachongir birorta uch anoq qiladigan bo'lsa, juda ham bir chiroyli muzeyga aylantirilyapti. Lekin hammasi o'z vaqtida emas. Ya'ni bu narsa menimcha o'sha yoshlarni xalqimizda kerak bo'lsa o'sha rahbariyatda ham o'sha vatanparvarlik, o'sha vatanga bo'lgan muhabbat tuyg'usini yanada ko'proq rivojlantirish kerak deb o'ylayman. O'sha rejani aniq puxta ishlab chiqarmasdan o'sha Shoshtepani ham avval hamma narsani aniq bo'lgandan keyin o'sha shurib tashlab turib, 2 oy, 3 oyda yoki 1 yilda agar yopganimizda bu darajada obyektga juda katta zarar yetkazilmas edi. Hammasi menimcha xomaki rejalar asosida nimadir o'sha puxta bo'lmagan uchun mana shunday holatlar ko'zga tashlanyapti deb o'ylayman men. Bunda yana o'sha narsaga qaytamiz. Albatta to'g'ri, un tez qilib yopib qo'ysak bo'ladi ustini. Lekin buni chet eldan mahsulot kutmasdan. Yo'q, o'zimizdagi bilan ham qilsak bo'ladi, lekin bir tomoni bor. Mana har bir santimetr yoki bo'lmasa uni konstruksiyasini har bitta materialining chidamliligi boshqasi o'rganib chiqilishi kerak. Masalan, hozir aytilyapti, Namangan viloyati Uchtepa yodgorligi. Men tanishman bu bilan ham. Xuddi Shoshtepada bo'lgani singari tadqiqot olib borildi. Lekin uning ustini yopish bu birdaniga bo'lib qoladigan ish emas. Uni aytaylik metal konstruksiya bilan qurilish kerak. Uni atrofida odamlar aylanib tomosha qiladigan smotrashchi plashatka deymiz, tomosha maydonchasi qurilish kerak ichida. Lekin bu qancha yukni ko'tara oladi? Buni albatta materialni, har birta ishlatilayotgan materialni, ertaga misol uchun aytib bo'lmaydi. O'sha yerga 20 ta odam chiqishi mo'ljallanadigan bo'lsa, 30 ta odam chiqqan paytda qulab ketishi mumkin. O'sha tomonlari ham hammasi puxta o'ylanib, keyin qilinish kerak. Keyin yopiq binoning ichidagi temperaturani, haroratni saqlash masalasi. Mana hozir Uchtepa deyilyapti. Uchtepa o'sha aynan arxeologiya obyektining joylashgan joy tuprog'i eroziyaga uchragan. Agar buni shunchaki yopib qo'yadigan bo'lsak, u tezlashishi mumkin. Uni kerakli haroratni bir me'yorda saqlaydigan nimalar bilan, uskunalar bilan ta'minlamaydigan bo'lsak, ularni joy-joyiga qo'ymaydigan bo'lsak, yoki uni konstruksiyani to'g'ri hal qilmaydigan bo'lsa, u ertaga foydadan ko'ra ziyonga ko'proq ishlaydigan bir obyekt bo'lib qoladi. O'sha maqsadda bu narsa puxta tayyorlandi. Mana Madaniy meros ilmiy tadqiqot instituti bor, loyihalashtirish instituti. Shu institut tomonidan ishlab chiqilyapti bu narsa. Bu shunchaki oddiy arxitektor ishlab chiqadigan yoki bo'lmasa kimlargadir buyurtma berib qilinadigan narsa emas. Uning ustida ilmiy tadqiqot o'tkaziladi, uni puxta o'rganiladi, undan keyin yopiladi. Bu aniq shuni asrash mexanizmlarini ishlab chiqqandan keyin tadqiqot ishlarini olib borsa bo'lmaydimi yo? Mana arxeologiya bu yo'q bo'lib ketib, bu yerda yana rejalarni ishlab chiqaverib yotgandan ko'ra. Men sizni tushundim. Faqat bitta narsa mana ko'rsatuvni boshidan buyon aytilyapti. Arxeologiya obyektlari ko'pchiligi tepalik holatida saqlangan. Uning tagida nima borligini bizlar oldindan bilmaymiz. O'shaning uchun oldin o'sha yopishdan oldin uning ustunlari, tepa tomni ushlab turadigan ustunlarni bizlar o'sha devorni yoki bir muhim o'sha obyektning muhim bir qismining ustiga tushib qolmasligi uchun
o'sha shurflar tashlab aniqlanadi. Bu tadqiqotning bir qismi. Aniqlangandan keyin o'sha joy mustahkamlanadi. Misol uchun mana Shoshtepani aytadigan bo'lsak, Shoshtepa o'zlaringiz bilasizlar, o'sha ariqning bo'yida joylashgan. Buni chuqurroq kavlaydigan bo'lsak, tagi qumloq. Uni yuk bosadigan bo'lsa cho'kishi mumkin ustidagi nima. O'sha nuqtai nazardan uni tagi kengroq qilib olingan va tezda botib ketmasligi uchun, cho'kib ketmasligi uchun himoya vositasida kattaroq qilib qilingan. Xuddi shu narsa hozirga aytilgan Namangandagi o'sha Uchtepa nimasidagi arxeologiya merosi obyektiga ham qo'llanilyapti va buning boshqa tomonlari ham har bir nimasi tomonlari harorati boshqa tomonlari hammasi ilmiy jihatdan o'rganilgandan keyin quriladi bu narsa. Bo'lmasa bizga foydasi ham yo'q, u faqat zarar bo'lib qoladi, xolos. Bilamizki, har bir tashkilotning o'z yo'l xaritasi bor. Demak, madaniy meros agentligini ham 2022 yil bo'yicha tuzilgan yo'l xaritasi bor. Misol uchun Norin yoki Shoshtepa kabi madaniy arxeologik yodgorliklarni saqlash uchun yo'l xaritaga kiritiladi va yil so'ngida natija olinadi. Madaniy merosni 2022 yilda arxeologik yodgorliklarni saqlab qo'yish bo'yicha qaysi ishlari amalga oshdi va natijalar kutilmoqda? Mana 22 yil bo'yicha bir qancha obyektlarning atrofi simtor yoki panjaralar bilan o'rab olish rejalashtirilgan. Mana hozir Toshkent shahri misolida oladigan bo'lsak, bu yil boshlanadi, lekin bu yil tugamaydi, chunki u anchagina nima qilinadi. Yunusobod oqtepasi hamda Chilonzor oqtepalari rejaga kiritilgan. Bundan tashqari har bitta viloyatda mana shunday rejaga kiritilgan holatlar mavjud. Bundan tashqari shu narsani ham aytish kerakki, mana arxeologiya obyektlarini saqlash yoki ularni muhofaza qilishda bitta aniq cheklab qo'yilgan reja bilan amalga oshirilmaydi. Buni aytaylik, buni tadqiqot natijasida yangi narsalar ko'rinib qolishi mumkin, ochilib qolishi mumkin. Mana shularni hisobiga birmuncha bir yil, ikki yilga ham rejalar o'zgarib ketishi ham mumkin. Mana oddiy misol, Mingtepada mana shunaqangi konservatsiya qilish va muzeylashtirish ishi boshlanishi kerak edi 19 yilda. Keyin ozroq pandemiya bo'ldi, boshqa bo'ldi. Va arxeologiya tadqiqotlari davom etayotganligi sababli hozirgi kunda uni konstruksiyasiga, ya'ni muzeylashtirish konstruksiyasiga o'zgartirish kiritilyapti. Uni iloji yo'q, agar o'sha birlamchi loyiha bo'yicha qilinadigan bo'lsa, u obyektga ayrim qisman bo'lsa ham zarar yetkazadi. O'sha nuqtai nazardan yo'l xarita bizda hamisha har yili tasdiqlanadi, lekin yo'l xaritadan ba'zi paytlarda chiqib ketishimiz ham mumkin. Mana shunday sharoitlar bo'lib qolgan. Madaniy meros obyektlariga borish asosan hozir Yunusobod oqtepasini gapirdilar, Chilonzor oqtepasini gapirdilar. Oldinlar endi bizlar Nizomiy nomidagi Pedagogika davlat universiteti ishlaganmiki arxeolog amaliyot borda. Talabalarni olib borganda Yunusobod oqtepasiga bemalol o'sha oxiridan kirib borib qalaga chiqib ketardik va qalada shu madaniy meros agentligi qilgan bo'lsa kerak, zinachalar ham qilib qo'yishgan edi, bemalol borardik. Lekin keyingi davrlarda uning oldida nihoyatda ko'p uy joylar qurildida arxeologik yodgorlikda borish imkoniyati yo'q, to'sib qo'yilgan. Yo u tomondan aylanib borish kerak, unda ham yodgorlikka chiqish murakkab, yoki uning o'ng tomonda aylanib borish kerak. Shuni to'g'irlab qo'yish yo'l iloji bormi shuning? Baribir u ochiq holda bo'lsa ham odamlar boradi, turistlar ham boradi. Sababi Yunusobod oqtepasining o'zi baribir Toshkent tarixida alohida o'rni bor. Chilonzor oqtepasiga hozir qanday borish yo'li deyarli xaritada ham ko'rsatilmaganda. Mash tomonlarda bir ko'rilganmi ishlaringizda? Albatta. Zuhra opa, marhamat. Mana bahor oylari madaniy meros ilmiy ekspert kengashiga o'sha Yunusoboddagi oqtepani
loyihasi kelgan edi. U yerda to'g'ri katta qurilishlar olib borilgan, ammo lekin o'sha qurilish olib borilayotgan tashkilotlar bizlarga shunday o'sha kengashga shunday taklif bilan kelishdiki, mana shu agar bizlarga qandaydir anaqalarni ruxsat bersanglar, o'sha qonun doirasidagi ishlarni amalga oshirishga ruxsat bersanglar, mana shu obyektni bizlar ham muzeylashtirish, atrofini siz aytgandek kirish yo'llarini, chiqish yo'llarini, zamonaviy o'sha avtotransport, turargohlar, turistlar uchun imkoniyatlarni ustini bekitish va o'sha obyektni muzeylashtirish masalalarini oldimizga qo'ydik. Bizlar bir necha marta o'sha kamchiliklarni ularga ko'rsatib qaytargan edik, ammo lekin yana eshitishimcha yana kiritishib mana shu masalani ko'tarishyapti. Bu ham endi o'shani loyihada ochib, atroflarini ochib, yo'llarini ochib, o'rama yo'l sifatida bir joydan kirilib, ikkinchi joydan chiqib ketadigan loyihalarni bizlar ko'rib chiqqan edik. Endi xudo xolasa, balkim agar agentlik agar qaror qilsa, to'g'ri qaror qilsa, o'shani xulosa bersa, demak, bu Yunusoboddagi obyekt muhofazaga olinib, uni atroflari chiroyli qilib va keyinchalik muzeylashtirib, bu yerda muzey endi ochiq osmon tagida emas, no muzey sifatida turistik marshrut sifatida ham qo'llash mumkin bo'ladi. Keyin yana bitta bularga bir taklifim, bir e'tirozim bor edi. Bu Shoshtepa misolida. Bilamiz, Shoshtepa Toshkentning eng baland nuqtasi va 20-asrning 60-70 yillarida u yerda ob-havoni o'lchash uchun qandaydir temirdan ishlangan konstruksiya qolib ketganda, u ham o'sha ibodatxonaning eng tepasida, endi biz uni ark sifatida aytganmiz, tepasida turibdi. 20-yildagi mana bu yong'indan keyin boy 7 metr devor qulab tushgandan keyin o'sha konstruksiyaning bitta oyog'i sinib turibdi. Endi bilamiz, aholi borgandan keyin men talabalarni olib borsam ham tepasiga chiqib olishga harakat qilishadi. Nima uchun o'sha konstruksiyani olib qo'yishning imkoniyati yo'qmi? Sababi baribir u og'irligi bilan nimaga ham zarar beryapti-da, o'sha obyektga ham zarar beryapti. Aytganingiz to'g'ri, bu zarar beradi, lekin bir paytlar buni muhim nuqta sifatida olinganligi sifatida o'rnatilgan o'sha nima qurilma. Hozirgi kunda mana shu tegishli organlarga biz xabar berib, buni olishni bir ilojini qilish haqida xabar berganmiz. Buni tez orada yechimi bo'ladi deb umid qilaman. Keyin yana o'sha Yunusobod to'g'risida ikki og'iz gapirmoqchiman. Haqiqatan ham 5-6 yil avval Yunusobod oqtepasining atrofi ochiq edi. Xohlagan joydan kirsa bo'lardi. Lekin buning yomon tomoni ko'pchilik olib kelib bu yerga musor chiqindilarni tashlardi. Demakki, bu mana shuni o'sha yerdagi aholi yoki bo'lmasa faollar bilan birgalikda turli tashkilotlarni jalb qilgan holda hokimiyat boshqalar bilan yerni hozir tozalashganda ichiga texnika bilan kira olmaydigan qilib yo'llar to'sib qo'yilgan. Yo'lning to'silishi mana shundan shu maqsadda qilingan aslida. Chunki texnika kiradigan bo'lsa bu yerga hamma shu chiqindilarni tashlab ketyapti. Lekin shu bilan birga arxeologik tadqiqotlarni ilk qadamlarini tashlayotgan talabalarga zarar berib qo'ygan ekan. Bu yerda piyoda o'tadigan yo'llar qo'yilgan. Kirsa bo'ladi. Yugurib yo'q demoqchimi? Yo'q. Aylanib o'tish kerak. Ikki tomondan ham aylanib o'tish kerak. Bitta yo'l qolgan. Bekitib tashlashibdi uni ham. Bu yaqinda bordik, bir hafta, ikki hafta bo'ldimi? Zo'rg'a yo'l topdik lekin. Endi muhofaza nuqtai nazaridan ham bekitib qo'yilgandir bu. Chunki haqiqatan madaniy meros vazirlik tomonidan ko'pgina obyektlar o'rab olish anaqasi masalasi dolzarb qo'yilgan, butun respublika bo'yicha Surxondaryo, Qashqadaryo viloyatlarida, Xorazmda, Qoraqalpog'istonda katta-katta gektar arxeologik obyektlarni aynan sim torli
3D nakalar bilan, panjaralar bilan o'rash bizani ilmiy kengashda ham dolzarb masala sifatida ko'rildi va bizlar zudlik bilan o'shalarni amalga oshirish uchun o'z xulosalarimiz, ijobiy xulosalarimiz bergan edik. Balki mana shu muhofaza nuqtai nazaridan bekitilgan bo'lishi mumkin. Umumiy holatda bo'lsa, masalan, bir qayerdadir bir g'ish ko'shgani umumiy muvozanatni topolmayotganga o'xshaymiz-da. Ya'ni madaniy meros obyektlarini asrash haqida bosh qonunimizda ham qonunan ham belgilab qo'yilgan, lekin o'tgan vaqt davomida ayrim aholi vakillaridan, tadbirkorlardan, hokimiyatlardan ham ularga ziyon yetkazish holatlarini ko'ryapmiz. Va ularni sayyohlik makoniga aylantiramiz deymiz, lekin bu yoqda uni targ'iboti bilan faqat uni asrash avaylash emas, atrofidagi infratuzilma, yo'l, xuddi mana ichki turizm, tashqi turizm holatlariga u imkonlarni bermaymiz. Keyin shuningdek bosh minbarlardan tortib quyigacha ularni asrash avaylash haqida gapiramiz, lekin ularni o'rganish haqida yetarli imkoniyat, mablag' ajratilmaydi. Umuman muvozanatni qanday bir holatga keltirish mumkin? Buni yo'llari qanday? Uni davlat miqyosida barcha qatlamdagi mutasaddilar bilan birgalikda yagona davlat boshqarmasida nazoratida bo'lishi kerak bu narsa. Chunki madaniy meros u uni arendaga yoki naqaga berib bo'lmaydigan, unda faqat mutaxassislar, mana shu mutasaddi rahbarlar bilan birgalikda madaniy meros agentligi, vazirligi, institutlar birgalikda madaniy agentligi to'g'ridan-to'g'ri Vazirlar Mahkamasiga qarashlimi yoki turizm vazirligiga? Turizmga. Mani shaxsiy fikrim, yaqinda bizlar prezident uchun takliflarni kiritganimizda mani fikrim o'sha naqaga davlat vazirlar madaniyat madaniy meros naqalar agentligini aynan vazirlar mahkamasiga qarashli qilib qo'ysa juda ham yaxshi bo'lar degan OAK Oliy attestatsiya komissiyasi singari madaniy merosni ham o'sha vazirlar mahkamasi huzuriga kirgizsa juda ham yaxshi bo'lar, chunki bizani amaliyotimizda turli mutasaddi shaxslar tomonidan bizlarga masalan bosimlar o'tkazilgan va hokazo holatlar juda ko'p bo'lgan, ammo lekin bizlar rahbar respublika rahbariyati tomonidan tasdiqlanganligimiz, bizlar mana shu madaniy merosni asrash uchun tayinlanganligimizni aytganimizdan keyin ular sal naqasiga tushishgan, ammo lekin o'sha vazirlar mahkamasiga davlat qaramog'ida nazoratda bo'lsa juda ham yaxshi bo'lardi va yagona egasi davlat bo'lishi kerak deb o'ylayman. Rahmat. Alisher aka, marhamat. Behzod akada qo'shimcha. Hozir tadqiqotlar haqida gapirildi, bizda tadqiqot yildan yilga ko'payib boryapti, kamaygan emas. Mana hozirgi holatida ham xorij bilan hamkorlikdagi 15 dan ortiq ekspeditsiyalarimiz mavjud. Bundan tashqari bir yilda ichida o'sha 70-80 ta tadqiqot olib borilar. Lekin hozir bizning e'tibor qaratadigan tomonimiz ularni konservatsiya qilish hamda muzeylashtirish ishiga ko'proq e'tibor qaratyapmiz. Sababi mana 70-chi aytaylik 60-chi yillardan buyon tadqiqotlar o'tkazilgani faqatgina ko'pchiligida birlamchi konservatsiya ishlari amalga oshirilgan. Yuqorida aytib o'tildi, ko'mib ketadi deb, o'sha ko'mib ketilgani saqlab qolish birlamchi konservatsiyaga kiradi. Bu qonunda belgilangan talab. Hozirgi haqiqiy konservatsiya qilib, uni obyekt sifatida foydalanishga o'tkazish bu haqiqiy konservatsiya hamda muzeylashtirish ishi bilan amalga oshiriladi. Shu nuqtai nazardan hozirgi kunda bizda ko'proq e'tiborni o'sha konservatsiya qilish va muzeylashtirish ishlariga qaratishga harakat qilyapmiz. Rahmat. Arxeolog sifatida Alisher aka gapiga qo'shiladigan bo'lsak, har yilda o'sha tadqiqotlarga chiqyapmiz. Albatta imkon darajasida o'sha birlamchi konservatsiya o'sha salofanlar bilan paketlar bilan yopish yoki ustini g'ishlar bilan yopish imkon darajasi o'sha obyektlarni qisman bo'lsa-da asl holatini saqlab qolishga har bir arxeolog bugungi kunda o'zining hissasini qo'shyapti deb o'ylayman. Shu bilan birgalikda boya aytib o'tdik, o'sha bo'g'inlarga to'xtaladigan bo'lsak, birinchi o'rinda men o'ylaymanki
madaniy meros agentligi, turizm vazirligi ham butun O'zbekiston miqyosini qamrab olish juda ham qiyin. Bugungi kunda olaylik, hozirgi kunda mana shu mahallalarda saylovlar bo'lyapti. Birinchi o'rinda o'sha mahalla oqsoqollari, mahalliy hokimiyat organlari bilan birgalikda hamkorlikda mana shu jarayon kengroq yo'lga qo'yish kerak deb o'ylayman. Hozir istalgan hududga boring, viloyatga boring, o'sha yodgorliklarni o'sha mahalla raislari juda ham yaxshi biladi. U yerda buzilayotgan holatlarni ham, qonun buzilish holatlarini ham yo bo'lmasa nimaki bo'layotgan bo'lsa, mahalliy hokimiyat organlari juda ham yaxshi tushunadi. Albatta, mana shular bilan menimcha tizimli ravishda ishlashni yo'lga qo'yadigan bo'lsak, bu yodgorliklarni yanada to'liqroq saqlab qolish, ular haqida kengroq ma'lumotlarga ega bo'lish menimcha yaxshiroq bo'ladi deb o'ylayman. Bugungi kunda mana olaylik o'sha madaniy meros yodgorliklarining buzilish holatlariga juda ko'plab o'sha davlatimiz tomonidan juda ko'plab jarimalar solinyapti. Lekin shunga qaramasdan ham qonun buzilish holatlari ko'proq ko'zga tashlanyapti. Demakki, hali xalqimiz mana shu narsani, madaniy meros yodgorliklarini, tarixni hali menimcha yetarli darajada singib yetgan yo'q ularga. Ko'proq mana shu mahalladan, aytadiki, vatan ostonadan boshlanadi. Birinchi o'rinda mana shu ostonaga, mahallaga, o'sha qishloqqa e'tibor qaratadigan bo'lsak, ularda o'sha tarixiy haqiqatni shakllantiradigan bo'lsak, o'shanda tizimiy ravishda menimcha bu yodgorliklarni menimcha saqlab qolish imkoniyati bor deb o'ylayman. Hakikaten ben bunların fikriyle koşulamam. Yani mahalli başkaru tüzümünü, maşu her bir mahallemizde, ya ki şu hududunun özde mektep bahçeler var. Onların özde okuçularını o şekilde çıkarıp, bir malı onlar ya şu nesini ahamiyatını çüntüredigen bu sek, tarihli gepler beredigen bu sek, onlar başka cöge borgende ham oşa madeni obyekte hiç kaçan zarar yetkazmaydı. Sababı bunu yoshlikdan tushuntirib boriladigan bo'lsa. Endi yana bitta tashabbusning ustidan chiqdim. Bu Milliy tiklanish partiyasi tashabbusi, ya'ni o'sha Shoshtepada ular har yili bahor paytida maktabda, o'sha yaqindagi maktabda o'quvchilarni olib chiqqan holda u yerda tozalash ishlari olib borishadi. Bu ham o'sha baribir o'sha atrofdagi aholilar o'rtasida madaniy merosni saqlashga, uni har xil narsalar tashab ketmaslikka o'rgatuvchi nimalardan biri hisoblanadi. Lekin bu yerda bitta savol turib turadi. Ya'ni o'sha partiya hamma sinfga ham va hamma o'sha maktabdagi hamma o'quvchilarni qamrab olgan holda olib bora oladimi degan savol turadi. Sababi bu yerda bir necha o'quvchi bilan chegaralangan holda bo'ladigan bo'lsa, bu ham o'zining yetarli daraja samarasini bermaydi. Shuning uchun ham bu jamoat tashkilotlari tomonidan olib boriladigan bunaqa tadbirlarni hammamiz, ayniqsa o'qituvchilar ham, markazlar rayoni ham yoki oliy ta'lim muassasalarida ham qo'llab-quvvatlagan holda buni hamkorlikda tashkil etsa, balkim ko'zlagan maqsadimizga yetishimiz mumkin. Alisher aka, o'zingizda ham xabaringiz bor, aynan shu majlisda o'zingiz ham ishtirok etdingiz. Oliy majlis 19-mayda Margarita Ivanovna Filanovich tomonidan tarixga qanday qiziqtirish mumkin? Ya'ni mana shu arxeologik yodgorliklarni saqlab qolish uchun nima qilish kerak? Yoshlarni ongida nimani uyg'otish kerak deganda, aynan buvilarni, ya'ni onalarni roli haqida aytdilar. Va o'zlari ham arxeolog bo'lish sabablaridan biri shu 2-jahon urushida evakuatsiya qilinganda, Sibirga evakuatsiya qilinganlarda buvilari tomonidan arxeologiyaga oid, ya'ni Misr ehromlari tushirilgan kitob bo'lgan. Shu kitob bo'yicha buvilar har kecha biror bir madaniy yodgorlikni tarixini aytib berganlar. Shundan boshlab ularda arxeologiya qiziqish boshlagan ekan. Qiziqish natijasini qarangki, hozirgi kunda shu Boshkentimiz hisoblangan Toshkentning tarixini ochuvchisi, kashf qiluvchisi yetuk mutaxassis sifatida shakllandi. Madaniy meros agentligi shunday broshuralarni yoki tarixiy kitoblarni rivojlantirish, ya'ni targ'ibot ishlari sifatida ko'lamini oshirish uchun qandaydir bir chora-tadbirlarni kiritish mumkinmi? Chunki mana Nigora opa aytdilar, boshqalar ham aytdi. Biz suratlarda faqatgina loy suvoqdan yasalgan jonsiz to'rtta devordan iborat, agar to'rtta bo'lsa, bo'lmasa ikkita devordan iborat bo'lgan qalalarni ko'ramiz. Bolalar uchun bu hech qanday qiziqishni namunasi yoki aksiya ham emas. Xuddi shunday. Bizda haqiqatan ham targ'ibot ishlarini kuchaytirish maqsadida bir qancha ishlar olib borilyapti. Birinchidan o'sha ilmiy qatlamni jalb etish maqsadida konferensiyalar o'tkazish keyingi yillarda ancha jadallashdi. Mana bizni o'zimizni madaniy meros agentligida ham bir nechta konferensiyalar, seminarlar o'tkazildi. Yoki ilmiy tadqiqot institutlarida ham yoki mana
o'sha madaniy merosni targ'ib qilish maqsadida madaniy meros obyektlarida ochiq eshik kunlari tashkil etilyapti. Bu o'sha o'rta maktab yoki oliy ta'lim talabalarini jalb etgan holda amalga oshirilyapti. Bunaqangi tadbirlardan tashqari mana ilmiy ommabop risollarni ko'paytirish ham yildan yilga o'sib boryapti. Mana o'tgan yilni oladigan bo'lsak, har bitta aytaylik, deyarli har bitta bir ikkita viloyatda chiqmay qoldi. Har bitta viloyatda o'sha o'zining noyob madaniy meros obyektlarini targ'ib etish bo'yicha maxsus sondagi jurnal nashr etildi. Faqat bir marta nashr etiladigan o'sha jurnal yoki har bitta viloyatda bir necha marta o'sha bukletlarning nashr etilishi. Albatta ular muzeylarga yoki o'sha obyektlarga qo'yiladiki, turizm obyektlariga qo'yiladiki, bundan tashrif buyuruvchilar o'shalarni olib xabardor bo'lish uchun qilinyapti. Bu yilda ham mana yoki kelgusi yilda ham mana shunday risollarni, bukletlarni yoki konferensiya, seminarlarni ko'proq o'tkazishga harakat qilib boryapti. Yilni oladigan bo'lsak, o'tgan yilgiga nisbatan albatta 4-5 taga ko'paygan. Buni ko'rishimiz mumkin. Rahmat. Bezot aka, bu boshida siz umuman o'rganilishi kerak bo'lgan yodgorliklarni yilma-yil kengaytirib borish haqida gapirib va ma'lum sabablarga ko'ra to'xtayotganligi haqida gapirib o'tdingiz. Umuman olganda, mana shu suratda ketsak, bizni oldimizda masalan soni aniq va o'rganilishi kerak bo'lgan qancha yodgorlik bor va shu zaylda ketsa necha yil ketadi butun O'zbekiston miqyosida qamrab olishimizga va qanchasidan ayrilib qolishimiz mumkin? Bugungida o'sha Milliy arxeologiya markazi tashkil topgandan so'ng konsepsiyasi ishlab chiqildi. Buning asosiy maqsadi ham mana shu O'zbekiston hududlarida arxeologiya fanini yanada rivojlantirish, yanada o'sha o'zini eng yuqori cho'qqisiga chiqarishning asosiy vazifasi qilib ko'rsatilgan edi. O'sha rejada boy aytib o'tdik, 3 ta hudud ajratilgan bo'lsa, ketma-ketlikda mana shu O'zbekistondagi 12 ta viloyatni qamrab olish kerak vaqt o'tishi bilan. Ya'ni o'sha rejada, konsepsiyada ko'rsatilganki, ma'lum bir muddatdan so'ng mana shu respublikadagi har bir viloyatda mana shunday arxeologik qazishma ishlari batafsil olib borilishi kerak degan ko'rsatma amalga oshirilgan edi. Lekin mana shu pandemiya sharoitlari yo bo'lmasa turli xil sabablarga ko'ra bu jarayon sekin astalik bilan bo'lsa-da amalga oshiriladi. Bitta narsani quvonarli tarafini aytishimiz kerak, mana shu so'nggi yillarda arxeologik qazishmalarga davlatimiz tomonidan byudjetdan pul ajratilayotgan bu eng yutuqli tomon deb ayta olishimiz mumkin. Masalan, oldin bu arxeologik qazishmalar asosan mana shu chet el hamkorlari bilan birgalikda amalga oshirilgan. Ya'ni homiylik hisobidan yoki bo'lmasa xo'jalik shartnomalari hisobidan amalga oshirilgan. Lekin so'nggi yillarda mana shu arxeologik qazishmalarga ham davlatimiz tomonidan qazishmalarga pul ajratilayotgan bu yutuqli tomon deb ayta olamiz. Yetarli darajada asbob-uskunalar, ya'ni texnik jihatdan sotib olindimi? Masalan, dronlar ham arxeologik tadqiqotlarga jalb qilinadi degan qarorda ko'rsatilgan bandi bor edi. Bu band bor. Masalan, men hozir Milliy arxeologiya markazi ishlayotgan bo'lsak, landshaf arxeologiyamiz bor, bioarxeologiyamiz bor. Hali hozir kungacha laboratoriya sharoitiga ega emasmiz. Dronlarimiz yo'q, lekin bu narsalar menimcha keyinchalik amalga oshiriladi deb o'ylayman. Ma'lum bir vaqt umid qilyapmiz, lekin dronlardan foydalana olmayapmiz hozirgacha. Talab bor. Endi muammo endi yo'q o'sha narsa. Dronni o'zi yo'q bunday qaraganda. Bu ham mana shu hozirgi bugungi savolimizni bitta muammoli taraflari deb ayta olamiz. Laboratoriyaning yo'qligi, topayotgan o'sha mahsulotlarni, topilmalarni aniq bir konkretni bir javobini ola olmasligingiz, aynan mana shu fanning yutuqlariga qolaversa, fanning o'sha oqsoqlikka sabab bo'layotgan eng asosiy omillardan biri sifatida ko'rishimiz mumkin. Yana bitta narsa aytib o'tish mumkin. Mana hozirgi kunda o'sha Nigora opa ham amal qildi, o'sha talabalarni har oyda masalan universitetlarda oliy ta'lim o'quv yurtlarida o'sha pedagogika talabalarni o'sha amaliyotga joriy qilish anusi bor, ko'rsatilgan. 2 oymi Nigora opa? 1 oy. 1 oy. Lekin mana shu narsani menimcha o'sha oliy ta'lim vazirligi o'sha rektoratlar bilan aniq bir konkret yo'lga qo'yish kerak deb o'ylayman. Amalga oshirilyapti qisman. Agar chunki o'sha talaba ertaga maktabga borganda o'sha nazariyasini u amaliyotda tatbiq etadi birinchi o'rinda. O'sha qazishmani sopolda o'zi birinchi o'rinda qazib topadi u.
nima ekanligini miyasi yanglab yetadi-da, o'sha poydevorni topadi, chizmalarni ko'radi, ishlaydi ozgina, mehnat qiladi. O'sha nazariyada bilgan bilimlarini amaliyotda sinab ko'radi. Uning tushunchasi arxeologiyaga nisbatan, tarixga nisbatan dunyoqarashi juda keskin o'zgaradi deb o'ylayman. Mana shu o'sha 1 oylik amaliyotni menimcha o'sha Oliy ta'lim vazirligiga qolaversa, rektoratlar bilan, universitet rektorlari bilan menimcha yaxshi amaliyotga yo'lga qo'yadigan bo'lsak, menimcha bu mana shu arxeologiyadagi ayrim kamchiliklarni menimcha yechadi deb ham o'ylayman. Gaplar to'g'ri, lekin buning ham yaxshi tomoni ham yomon tomonlari bor-da, muammoli tomonlari bor. Yomon deymi, muammoli tomonlari bor. Haqiqatan ham agar talabalarga qarasak, ularning o'zlari ham shu tadqiqot ishi olib boraylik, bizlar ham qazilma joyga boraylik degan tushunchani beradi. Endi hozir bizlar tarix ta'lim yo'nalishiga kirgan birinchi kurs talabalari mana hali arxeologiya amaliyot davom etyapti, lekin bu aralashgan holda o'qishi ham va o'z navbatda amaliyot ham keyin davom etyapti. Endi bizlar arxeologiya milliy markazi bilan shartnoma tuzganmiz, arxeolog ularni shu arxeologik obyektlarga borgan holda qazishma ishlari olib borish deb. Lekin bizlarda hozir shu birinchi kursga 87 talaba qabul qilingan, 3 ta guruhdan iborat va ularni qaysi arxeolog obyektga olib boramiz yo qanday tarzda ularni tashkil qilamiz. Hozirda haqiqiy arxeolog ekspeditsiya davom ettirib turibdilar. Bu Oqqo'rg'onda Suyurli tepada. Toshkent bilan 95 km orasi. Endi 87 talabaniga joy qilib berish, 3 mahal ovqatni ta'minlab berish, ularning sog'lig'ini nazorat qilish bu ham o'z navbatida katta muammo. Mana shu masalasi bilan faqat ular bizlarda kuzatuv bir marta borib keldi. Haqiqatan ham nihoyatda talabalarda qiziqish kuchli. Ha, bizlarda o'zlarimiz shu devorni topsak, o'zlarimiz bir narsa topsak, bu bizlar uchun dedi, bu kelajakda tamal toshi bo'lib qoladi. Arxeologiya sohasiga qiziqqanlar ham bor orasida. Yevropa madaniy meros agentligiga murojaat qilish kerak bu masalada. Bularda ekspeditsiya bilan shug'ullanishmaydi-da bular. Yo'q, aynan moddiy jihatdan, ya'ni tashviqot va targ'ibot masalasida. Balki biror bir qo'shma loyiha ishga tushib ketadi. Bilmasam, Alisher aka, yordam bera olasizmi? Yo'q. Albatta, ekspeditsiya tashkil etishga yordam berishimiz mumkin. Toki mana aytishimiz mumkin. Mana Samarqanddagi tajribani oladigan bo'lsak, respublikada unaqangi tajriba yo'q, aniqroq aytadigan bo'lsak, Samarqand davlat universitetida arxeologiya yo'nalishida o'qiydigan talabalar birinchi kursdan 4-chi kursgacha har yili bir oydan o'sha arxeologiya obyektlariga chiqib nima amaliyot o'tishadi. Hozirgi kunda buning nimasi ham ko'payapti. Soni mana Termiz davlat universitetida hozir mavjud bunday amaliyot yoki Urganch davlat universitetida ham bu bo'layapti. Qoraqalpog'iston davlat universitetida ham bor. Yana bittasi bu hozir Samarqand arxeologiya institutining Buxoro filialini ochishga harakat qilyapmiz. Albatta buni ochadigan bo'lsak, davlat tomonidan ekspeditsiyalarga pul ajratilgan paytda talabalarning ishtirok etishi ta'minlanadi. Bu o'z-o'zidan o'sha yerda arxeologiya bazasi tashkil qilinadi. Arxeologiya bazasida o'sha texnika qo'yish yoki bo'lmasa talabalar uchun yotadigan joy tashkil qilish imkoniyatlari paydo bo'ladi. Yoki mana ko'pchilik xorijiy tajribani ko'rsak ham bu bizda ham bor. Ko'pchilik arxeologlar palatkada yotib ishlashadi. Biz o'zimiz ham studentlik yoki talabalik davrimizda ham palatkada yotib o'sha arxeologiya amaliyotlariga qatnashganmiz. Demak, talabalar uchun palatka sotib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bu har birta mana bizda hozir aytganimdek Buxoroda tashkil qilinadi. Bundan tashqari 5 ta hududda o'sha arxeologiya bazalarini tashkil etamiz. O'sha asosda aytaylik, ham tadqiqotni kuchaytirish, ham o'sha hududning hududda ta'lim olayotgan talabalarni ekspeditsiyalarga jalb etish imkoniyati paydo bo'ladi. Endi hozir bular arxeologiya mutaxassisligi bo'yicha gapirib turibdilar. Anzomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universitetida bu pedagogika yo'nalishi bo'yicha bo'ladi-da. Shuning uchun muammo ham mashundan kelib chiqadi. O'z navbatida. Sobiq institut, hozirgi Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik institutida avvaldan san'atshunoslik kafedrasi mavjud bo'lgan.
fakülteti o'sha yerda Pugachenkovani ekspeditsiyasida bizlarni san'atshunos talabalarimiz avgust sentyabr oylarida jazirama issiq jazirama sal pasaygandan keyin amaliyotlar mavjud bo'lgan. Pugachenkova bilan birgalikda talabalar o'sha yerda ishtirok etib, u yerda lagerlar tashkil etilgan. U mavjud bo'lgan holat lagerlarda o'sha talabalar palatkalarda ham yashagan, anaqa igna qazgandek har bir obyektni ko'rib, topib, topgan obyektlarini hujjatlashtirish va hokazo hokazo barcha jarayonlari bilan bevosita talabalar o'rganib kelingan. Mana siz aytayotgan narsa mani nazarimda amaliyotlarni tashkil etishda oliygohlar o'zaro shartnomalar tuzib, ular bir-biriga yordam bergan holda qo'shma kafedralar yoki qandaydir tashkilotlarni, masalan, bizlar o'zimiz davrimizda restavratsiya sohasi vakiliman. Bizlar o'zimiz davrimizda arxitektura qurilish Samgasi Samarqand arxitektura qurilish institutini binolarda, u yerda alohida mehmonlar uchun bino mavjud bo'lgan edi. O'shalarda talabalarni bizlarni talabalarni qabul qilishib, bizlarga osh ovqatlarni ham ta'minlab bergan. Bu shartnoma ikkita oliygoh o'rtasidagi shartnoma asosida olib borilgan edi. Bizlar talabalarimiz ham u yerda ovqatlanib, ham turib, keyin o'sha obyektlarga borib o'z amaliyotini o'tab kelishgan. Bu narsani haqiqatdan ozgina tizimdan chiqib ketgan qaysidir sabablarga ko'ra, no bizning institut o'shani hozir yo'lga qo'yish arafasida yangi rahbariyatimiz keldi. Talabalarni takliflari bilan nimaga mana shu haqiqatdan siz aytayotgan turli sabablar bor. Ularni joylashtirish, ularga qarash, osh ovqati yo boshqasi to'g'ri obyektga borish mumkin, ammo lekin obyektlarda talabalar uchun imkoniyatlar bo'lmagan. O'shaning uchun uch tomonlama o'sha vazirlik, oliygohlar bilan o'sha tashkilotlar bilan birgalikda yagona bir tizim ishlab chiqib, yo'lga qo'ysa maqsadga muvofiq bo'lar edi deb o'ylayman. Rahmat. Hozir biz asosan masalan respublikaning markazidagi ikkita yodgorlik haqida asosan gaplashdik va shu yerda ham mavjud muammolar borligini bildik. Mana respublikaning turli hududlarida turli xil yodgorliklar bor. Ularda ahvoli qanday? Ya umuman olganda masalan birorta yodgorlikka respublikaning chetroq hududlaridagi birorta yodgorlikniga yondosh hududda hokimiyatmi yoki biror tadbirkormi nimadir qurmoqchi bo'lsa, so'nggi xulosani kimdan, qaysi tuzilmadan qanday tartibda oladi? Ular birinchi navbatda hududlarni madaniy meros boshqarmalari mavjud barcha viloyatlarda ularni xodimlari bilan o'rganilib, loyihalar ishlab chiqilib, o'sha boshqarma tomonidan madaniy meros agentligini ilmiy ekspert kengashiga taklif loyihalarini kiritib, agar loyiha haqiqatdan puxta, yaxshi ishlangan bo'lsa, ular ekspert tomonidan ijobiy xulosalar berilib, ular keyin amalga oshiriladi va ularga mablag' ajratiladi. Davlat tomonidan juda ham hozir katta yodgorliklarga, obyektlar, barcha obyektlarga katta ahamiyat berilyapti. Va yaxshi tomoni shundan ham iboratki, hozir hokimiyatlari mana shu madaniy meros bilan birgalikda boshqarmalar, viloyatdagi boshqarmalar bilan birgalikda hamkorlik ishlarini olib borilyapti. Chunki bu davrdan oldingi holatlarda kuzatishimiz mumkin, hokimlar yoki bilmaganligi sababli yoki qandaydir boshqa sabablarga ko'ra tarixiy zonalarda juda ham ko'p zamonaviy qurilishlarni ruxsat bergan holatlarni kuzatishimiz mumkin. Bunga hozir qonunchilik tomonidan ham katta ahamiyat berilyapti va vazirliklar davlat tomonidan katta ishlar olib borilyapti. Ish nima deydi, qolipidan qo'zg'aldi, ish ketyapti. Ammo lekin baribir vaqt kerak mukammal bir tizimga kelish uchun. Masalan birorta hududiy madaniy meros obyektligining yonida birorta qurilish
hokimiyatdir, tadbirkordir qurilish qilmoqchi bo'lsa, unga xulosani o'sha tuman miqyosidagi madaniy meros agentligi bo'limi beradi. Boshqarmasi faqat ularni joyida o'rganib, holatini o'rganib, haqiqatan mana shu 265-chi qaror bizlar uchun hozir asosiy hujjat hisoblanadi. O'sha qarorga zid bo'lmagan ravishda agar ishlar olib borilgan bo'lsa, unda ruxsat kengashga keltiriladi, ilmiy kengashga. O'zlaricha xulosa qila olmaydi. Mustaqil ravishda qila olmaydi. Hammasi ilmiy ekspert kengashi tomonidan amalga nazorati ham, naqa xulosasi ham ilmiy ekspert tomonidan amalga oshiriladi. Rahmat. To'g'ri, biz hozir asosan shu ikkita yodgorlik haqida suhbatlashmoqdamiz. Toshkent va Toshkent vohasi miqyosida so'zingizni boshida aynan Quva, ya'ni shishozlik haqida ham gapirib o'tdingiz. Shu haqda ham batafsil ma'lumot bersangiz, ya'ni nima uchun bu ham qayta ko'rib chiqishi, ya'ni restavratsiyaga muhtojligi. Mana aytganimdek, o'tgan yili direksiya tomonidan o'sha UNESCO tasarrufida butun viloyatni ko'rib chiqqanimizda arxeologlar bilan o'sha madaniy meros turizm boshqarmasi, viloyat boshqarmasi xodimlari bilan aynan u yerni arxeologi bilan o'shalar bilan Quvaga chiqqanimizda juda ham noyob obyektligi va eng boya opamiz aytgandek o'sha qalalar baland joyda saroylar, ehromlar baland joyda joylashganligi, shahar bitta naqada ko'rinib turibdi, uzoqdan ko'rinib turgani va har bir obyektni mana bu yerda zavod bo'lgan, mana bu yerda naqa topilgan deb bizlarga ko'rsatib, ammo lekin ular shaharni ichida, shahar infratuzilmasi mana shu arxeologik obyektlarni bora-bora siqib-siqib, u yerlarga zamonaviy o'sha talablar bo'yicha turargohlar, avtoturargohlar qurish masalalari qo'yilgan va hokazo ko'pgina zamonaviy naqalar ishlari olib borilyapti. Ammo lekin o'sha obyektlarga nisbatan u zid ravishda va aynan shu obyektni nafaqat Quvani, butun Farg'ona vodiysidagi juda-juda noyob obyektlar mavjudligini mana hamkasbimiz aytganlaridek, boya Aksikent obyektlari, u ham qadimgi aynan shahar suv osti tizilmasini mavjudligini, o'sha obyektlarni ochilganda bizlar xumlarda pishirilgan, glazurlangan quvurlarni mavjudligini, o'sha Aksikentdagi suv yana bir tepalikka yer osti tufayli boshqa qalaga keltirilganligini ko'rishimiz mumkin. Mana shu obyektlar juda ham ko'p, 50dan ziyod obyektlar. To'g'ri, boshida ham aytdim, zamonaviy arxitektura yoki o'rta asr arxitekturasi mavjud bo'lmasa ham, Farg'ona vodiysini arxeologik turizm obyektiga aylantirish masalasini juda ham dolzarb deb hisoblayman. Uni UNESCO'ni dastlabki ipak yo'li tizimiga Farg'ona vodiysi yo'nalishiga qo'yganligi juda ham dolzarb va uni aynan mana shu Farg'ona vodiysini ham gullatib, yashnatib, turizm maskaniga aylantirish, Samarqand singari, Buxoro singari, Xiva singari Farg'ona vodiysini ham aynan arxeologik obyekt nuqtai nazaridan ko'tarsak juda ham yaxshi bo'lar davlat tomonidan. U ham investitsiya, ham turizm, ham mana shu hududni gullab yashnashiga ham katta hissa qo'shadi deb o'ylayman. Rahmat. Umuman bizga ajratilgan jonli efir ham nihoyasiga yaqinlashib bormoqda. Mana xulosaviy fikrlarga ham o'tavorsak bo'ladi. Boya boshida bolalar haqida gapirib o'tdingiz, umuman kattalar haqida ham kim uchundir bu juda qiymati yuksak yodgorlik, kimlar uchundir shunchaki devordan o'zga narsa emasdi. Umuman aytganda mana shu targ'ibot ishini keng, ya'ni buning qiymatini tushunadigan odamlar safini kengaytirish uchun nimalar qilish kerak va bularni asrab, avaylab qolish uchun nimalar qilish kerak va u kelajakda nima beradi kelajak avlodga? Shu haqidagi bir xulosaviy fikrlaringizni eshitmoqchi edik. Boshidan boshlasak, marhamat. Haqiqatan bu o'ta dolzarb masala. Sababi mana shuncha mana hozirgi kunda 8000 dan ziyod madaniy meros obyektlarimiz bo'ladigan bo'lsa,
Agar bunga e'tibor qiladigan bo'lsak, bu juda ham katta bir ham foyda keltiradi, ham xalqning ma'naviyatini, madaniyatini saqlab qoladigan bir soha bo'lib saqlanib qoladi. Bir paytlar ruslar bosqin davrida, bosqinchilar kirib kelgan paytda xalqni yo'qotish uchun uning madaniyatini, ma'naviyatini yo'q qilish kerak degan fikrga kelgan edi. Demakki, agar biz mana shu atrofimizdagi madaniy meroslarni saqlab qolar ekanmiz, biz xalq sifatida, millat sifatida yoki madaniyati yuksak bo'lgan bir insoniyatning bir parchasi sifatida doimiy bir yashab qolamiz. Buni barchaga 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan aholi, fuqarolar o'rtasida albatta doimiy to'xtovsiz targ'ibot qilib borish kerak. Shu bilan birgalikda yuqorida aytilgan amaliy ishlarni ham to'xtatmasdan jadallashtirgan holatda amalga oshirish kerak deb hisoblayman. Rahmat. Marhamat, Zuhoba. Mana bizlar yaqinda Senatda uchrashuv davrida shu fikrni bildirgan edim. Birinchi navbatda mana chet elda bizlar malaka oshirganimizda chet ellarda devordan tashqari ta'lim degan narsa bor ekan. Bu degani faqat auditoriyalarda kitoblardan bilim olish emas, aynan o'zini shahrida, o'zini hududida auditoriyadan tashqari qat'iy nazar 7 yoshdan emas, bog'chadan boshlab naqlarni avtobuslar uyushtirib har bir bog'cha uchun ma'lum bir obyektni mana man bu obyekt ekan deb yoshlikdan ko'rsatib qandaydir rivoyatlar etib boshqa qilib ko'zlari bilan bolalarni ongiga singdirsa u nafaqat bog'chadan maktabda o'rta maxsus oliygohlarda mana shu narsalarni kirgizib borish kerak aynan yoshlikdan va to'g'ri yurtboshimiz ta'limdan boshlagani, e'tiborni ta'limga qaratayotgani bu juda to'g'ri narsa, ammo lekin mana shu naqalarni bolalarga yetkazish uchun turli jabhalar ishlash kerak. Bu multfilm, muzika orqali yoki qandaydir tomoshalar orqali sahnalashtirgan qandaydir tadbirlar orqali ularni ongini, qiziqishini yanada vatanimizga, yurtimizga, mana shu merosimizga bo'lgan qiziqishini ortishiga sabab bo'ladi degan umiddaman. Boya siz bitta savol berdingizda, nima uchun bizlarda paxsadan quriladi deb. Endi bizlardan paxsadan uy joylarning qurilishi endi bu bitta siz emas, ko'pchilik nimalar savol beradi, qiziquvchi oddiy aholi savol beradi. Nimaga Yevropada toshdan qurilgan o'lak saqlanib qolyapti-yu, bizlarda paxsadan qurilgan. Bu ko'pincha tabiiy sharoit bilan bog'liqda. Masalan, bizlarda paxsadan qurilganligi sababli yozda salqin, qishda issiq bo'lib turadi va bizlarda Yevropachalik ko'p yong'ingarchilik yo'q. Yevropada ko'p yog'ingarchilik bo'lganligi sababli ular majbur toshdan qurishga, ham u yoqda iliq qilib. Bizlarda esa bu keskin kontinental deyiladi. Yozimiz issiq, qishimiz o'ta sovuq. Shuning uchun ham bizlar tabiiy sharoitga mos holda ota-bobolarimiz o'zlariga uy-joy qurishgan. Va bu uy-joy devorlarini qurgan paytda ham shunaqangi ularga ishlov berganki, bu devorlarimiz hozirgi kungacha saqlanib kelyapti. Masalan, Termizdagi 40 qala hozirgacha saqlanib kelyaptiki, u shu devorlarni qurishda qanday uslublardan foydalangan ekan degan savol hozirgacha katta muammo. Shuning uchun ham bizlarda ko'pchilik mana shu devorlarimiz qurib ketgan, mana bu qalalarda tushunmaymiz degan tushuncha bilan qandaydir bir bizlarda shu yosh avlodda tushuncha borki, bularga qiziqish kamaygandek bo'ladi. Shuning uchun hozir men madaniy meros obyektida xodimlari bor ekan, ularga bitta taklif bermoqchi edim. Bu ham bo'lsa o'sha har bir arxeolog obyekt yonida mana bu shamol ta'sir qilmaydigan, yomg'irda yuvilib ketmaydigan qandaydir bir xaritalar yoki o'sha haqida ma'lumot ilib qo'ysalarki, hamma borib o'shani o'qiydi. Unga keyin mana bu panjara boshqa narsa kerak bo'lmaydi. Shuni ko'rib bilgandan keyin shu haqda tasavvur paydo bo'ldimi, unga hech kim keyin zarar yetkazmaydi. Baribir aholimizda madaniy saviyasi yuqori endi. Ba'zi kamchilikda aytmaydigan bo'lsak, shuning uchun ham xuddi mana shunday xaritasi, oldin qanday bo'lgan, mana shu tasviri haqida ma'lumotlar saqlanib qolgan, mana plakatlar ilib qo'yiladigan bo'lsak, balkim bularni uzoq vaqtgacha saqlash, xalqimizga targ'ibot tashviqat ham kengroq bo'larmi degan fikrni bermoqchi. Nigora opa, shamol ta'sir
ta'sir qilsa ham uni yangilashni imkoniyati bor, chunki uning uchun ko'p mablag' talab etilmaydi. To'g'ri. Marhamat, Behzod aka. Bugungi ko'rsatuvimizda muammolar haqida juda ko'plab gapirdik. Endi yutuqlar haqida qisqacha gapirib taklif berib ketaman. Marhamat. Ma bu Milliy arxeologiya markazini tashkil topishi, shu bilan birgalikda tarix kanalining tashkil topishi, innovatsiya vazirligining tashkil topishi. Bular negizida mana shu arxeologiyaga qolaversa tarixga bo'lgan munosabatning o'zgarishi bu bitta katta yutuq hisoblanadi. Shu bilan birgalikda bitta taklifim ko'proq mana shu arxeologik yodgorliklar haqida, tarixiy yodgorliklar haqida mana shu ommaviy axborot vositalari kengroq tahliliy tanqidiy ko'rsatuvlar qilsa. Faqatgina bir chiroyli tarafni emas, o'sha kamchiliklarni ham ro'y-rost ko'rsatib bersa, menimcha mana shu odamlarning fikrlarini, dunyoqarashini menimcha bir yanada o'zgartirishimiz mumkin degan fikrlarni aytib o'tmoqchiman. Rahmat, o'rinli fikrlar uchun. Mana yonda suhbat yaxshi o'tdi. Umumiy hamma joyda biz ajdodlarimizdan ulkan meros qoldir deb ko'kragimizni kerib maqtagan bilan uni asrash borasida anchagina muammolar yig'ilib qolganligini, hal etish lozimligini bildik. Umuman olganda mana shu jarayonlarga umuman o'zini, farzandini, yetti avlodini, kelajagini shu yurt bilan, shu xalq bilan hamohang ko'rgan har bir mas'ul odam jiddiy o'ylashi, shug'ullanishi, asrab qolishga harakat qilishi kerak. Yana bir bor xush kelibsizlar deymiz. Barchangizdan minnatdormiz. Bugungi mavzumizni studiyamizga taklif etilgan mutaxassislarimiz o'zlari ko'rgan, bilgan jarayonlari asosida ochib berishdi. Agar sizlarda ham mazkur mavzuga umuman O'zbekiston tarixiga oid yangi ma'lumotlar bo'lsa, hamkorlik qilishga tayyormiz. Zero tarixiy savol ko'rsatuvi tarixiy haqiqatlar jarchisi. Bizdan yiroqlashmang. Omon bo'ling.